Nimaga bu belgi kuchukcha deb ataladi? 90-yillarda kuchukcha belgisi birinchi marta rus tiliga tarjima qilinmoqchi bo'lganida ko'plab teng variantlar mavjud edi. Masalan, krokozyabra, qurbaqa va hokazolar. Shu jumladan kuchukcha belgi, kuchukcha nomi ham. To'g'ri, hozirgi paytda ular deyarli yo'q bo'lib ketgan va kuchukcha butun rus olamida rus tilida tarqaldi. Chunki har qanday til har qanday narsani anglatadigan bitta universal so'zga ega bo'lishga intiladi. Shu sababli o'zbek tiliga ham, ya'ni ruschadan sabachka deb ataladigan bo'lsa, o'zbekchaga tarjima qilib kuchukcha deb atala boshladi. Ko'pchilik uchun kuchukcha belgisi chindan ham o'ralgan kuchukchaga o'xshaydi. Ma'lumot uchun Turkiyada bu belgini atirgul deb atashadi.